Merhaba dostlar, hammalarga xo'shallik va yaxshi kayfiyatlarni tilab, do'stinglar Zulfiya Abdug'ani davomliq mikrofon oldiga hozir bo'ldi. Bugun huzuringizga sunmoqchi bo'lgan ovozliq asrim Kuyalmaydigan holingga. Asar avtori va mikrofon oldida do'stinglar Zulfiya Abdug'ani. Qaysi chaqda menga ko'yishingga ruxsat qilganim esimda yo'q. Faqat ko'zlaringdagi yoshqa, muhabbatli qarashlaringga, to'lagan badallaringga minnatdor bo'lganimni asliga olayman. Menda bir parcha ojizona yurak bor. Men qo'rqaman. Suyilganlarim bajidan xush bo'lib atgan damlarda bu xo'shallikning oxirlashib ketishidan bakli qo'rqaman. Shunga menga oshiq bo'lma deb eskartgan edim sana. Oshiqliqing bajidan dushmanlashib ketishimizdan ansiraydim. Dunyorimda yeni bir do'stimdan bu sabablik ayrilib qilishni asla xohlamaydim. Sana degan edim-ku, xushal bo'lgan chaqlarimga yangroq kulkamga ko'ymadi. Latofatlik siyoqimga asir bo'lmadi. O'qimishli qiz deb menga mabtun bo'lma degan edim-ku. Gap anglamading. To'g'risi, qalbingdagi intilishni sen to'siyolmayding. Sen oshiq bo'lgan kundan boshlab seni suyishim gunohmi deb so'rayding. Gunohkor emassan. Gunohsizmi emassan. Sana oshiq bo'lish mening ishim demsan, to'g'risini so'zlab bo'lamdi. Menga oshiq bo'lish sening ishing bo'lsa, men sening hikoyangda nima qilay? Muhabbatli qurlaringda ismim bor-ku, aytgan g'azallaringda ismim bor-ku. To'g'risi, meni ta'sirlantirish uchun qilgan atganlaringda mendek bir ojizona qizni muhabbatingga taslim qilib oldim. Opirin dedim va butkul vujudim bilan sana ergashdim. Bu muhabbatli safarda ojiz keldim aşkım. Men hamisha kulibli turadigan, g'alabasi yo'q qo'nchaq emas edim. Mening go'zalligim bo'lganga o'xshash, darmonsiz, holsiz, so'lg'in holim bor edi albatta. Mening kishini jalb qilg'idek kulgilarim bor bo'lganga o'xshash, kishini bezar qilg'idek ko'z yeshim ham bor edi albatta. O'qimishlik bo'lganimga o'xshash erki mijozimmi ko'p edi. Bu safarda herish, charchash, yig'lash, qoqshashlarga tayyorlig'im yo'q turib, nimaga ko'ygan eding menga? Sen oshiqlikni shuncha oddiy o'ylarmiding? Sen bu safarda nima kutgan eding mendan? Men bilan birga yig'lab, birga kulish uchun qalbimdagi qimmatli o'rinni sana bergan edim-ku. Ojiz keldim. Shunga sana iltimos. So'yiman demagan bo'lamdi. Hech yerda menga oshiqliqing to'g'risida so'z ochma. Ismimni oshiq betingga yozma. İxtiyorim demsan, meni suyish huquqini sana bermayman bilamsan. Xohlamayman. Men oshiqlik betingda mening nomim bo'lishini xohlamayman. Sen suymayman desang hech qisi yo'q. Og'rinmayman. Qandoq suyishni boshlagan bo'lsa, shundoq unutibdi deb bilaman. Ranjishlar yo'q bu hayotda. Ammo oshiqman, seni suyman deb turib bu so'zlaringga muxolif ishlarni qilma. Eg'ir keladi. Bir ojizaning yuragi og'riydi bilamsan. Suymaslik sening xatoliging emas. Xuddi suyma deb tursam suyishni xohlaganingga o'xshash. Ammo suyib turib yig'iltish sening haqqing emasdir. Kuyalmaydigan holingga ko'ymayli qo'y bo'ldi. Hech yerda sen uchun yig'lab yurmayman. Vafosiz deb qarg'abmi yurmayman. Shunga deyman, kuyalmaydigan holingga vaqtimni isrof qilma. Do'st dushman oldida hikoyangga qotma meni. Ismimni qo'shma o'z ismingga. Qachondir kuyishni bilsang, sadoqat ichida seni bag'ishlaydigan biri borligiga ishon. Ammo atigi ishonching yo'q holda ko'yma menga. Qo'llaring titraydigan holing bo'lsa, tutmayli qo'y bu qo'llarni. Ketmaslikka niyat qilsang kagin, bo'lmas texim yiroqlarga ketgin. Bilsang, hammamiz oxirda kuyalaydiganlar bilan baxtli bo'lamiz.